payariq tumani uyma ut mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi voyaga yetmagan yettinchi sakkizinchi o'n birinchi sinf o'quvchilari ichki ishlar organlari xodimlariga tegishli xizmat kiyimini kiyib yo'l patrul xizmati xodimlarini obro'sizlantiruvchi harakatlarni tasvirga olishadi bu videorolikni esa instagramdagi sahifalariga joylashtirishadi o'quvchilar bilan o'tkazilgan profilaktik suhbat davomida ushbu rolik ssenariysini otasi yozib berganligini ma'lum qilishadi ushbu holat takroran sodir etilishining oldini olish maqsadida mazkur o'quvchilar tahsil olayotgan payariq tumanidagi oltmish uchinchi sonli umumta'lim maktabida mahalla faollari ota onalar hamda ichki ishlar xodimlari ishtirokida o'quvchilarning noqonuniy xatti harakatlari muhokama qilindi so'z olganlar ota onalar ham o'z o'rnida farzandlar tarbiyasiga e'tiborli bo'lishlari muhimligini ta'kidlashdi mahalla yettiligi vakillariga vazifalar yuklatildi mazkur holat yuzasidan voyaga yetmagan ikki nafar o'quvchining ota onasiga nisbatan o'zbekiston respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning qirq yettinchi moddasi birinchi qismiga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib javobgarlikka tortildi bir nafar fuqaroga o'zbekiston respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 183 moddasi hamda 209 yuz prim bir moddasiga asosan hujjatlar rasmiylashtirilib kelgusida ko'rib chiqib qonuniy qaror qabul qilish uchun jinoyat ishlari bo'yicha payariq tuman sudiga yuborildi voyaga yetmagan fuqaro avtotransport vositasini davlat raqami belgisisiz hamda haydovchilik guvohnomasisiz boshqarganligi sababli ushbu transport vositasi vaqtincha saqlash uchun jarima maydoni